Xalqimizning azaliy orzu-umidlari, istiqbolga bo'lgan ishonchi va qat'iyatini mujassam etgan mustaqillik maydoni. Uni eng aziz mehmonlar ziyorat qilishi ham o'ziga xos ramziylik ishora. Yurtimizda davlat tashrifi bilan bo'lib turgan Turkmaniston Respublikasi prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov Istiqlol saodatidan Nurafshon maydonga tashrif buyurdi. Martabali mehmon, mo'tabar volidamizdek bag'rikeng vatan timsoli Baxtiyor ona qarshisida hurmat bajo keltirdi. Turkmaniston Respublikasi prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov yurtimizga tashrifi doirasida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Toshkentning tabarruk manzillaridan biri O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nomidagi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasiga tashrif buyurdi. Oliy martabali mehmon Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Buyuk davlat arbobining yorqin xotirasiga o'z ehtiromini ko'rsatdi. Qardosh xalq rahbari yurtimizda ajdodlar xotirasini e'zozlash, ularning nomini abadiylashtirish bo'yicha qilinayotgan xayrli ishlarga o'zining yuksak bahosini berdi. Poytaxtimiz markazi Amir Temur maydonini Ohangaron shossesi bilan bog'lovchi ko'cha atoqli turkman shoiri va mutafakkiri Maxtumquli nomi bilan atalgan. Aynan ushbu ko'chada 2017-yilning may oyida prezidentimiz tashabbusi bilan shoirga bag'ishlangan me'moriy yodgorlik majmuasi ham o'rnatilgan. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov prezident Shavkat Mirziyoyev hamrohligida ushbu majmuani ko'zdan kechirdi. Ta'kidlash joizki, Navoiyni o'ziga ustoz deb bilgan, Xorazmdagi madrasada tahsil olib, ijod qilgan Maxtumquli asarlari kirib bormagan xonadonni mamlakatimizda topish qiyin. Prezidentlar shoirga hurmat va ehtirom ramzi sifatida gullar qo'yishdi. Albatta, Maxtumquli ijodi ikki xalq o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlashda katta ahamiyat kasb etadi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov yurtimizga tashrifi doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida poytaxtimizning Yashnobod tumanida o'zbek turkman xalqlarining do'stligi ramzi sifatida bunyod etilgan Ashxobod sayilgohiga tashrif buyurdi. Bu yerda keng jamoatchilik vakillari oliy martabali mehmonni samimiy kutib oldilar. Shundan so'ng davlat rahbarlari bu go'zal maskanning ramziy tasmasini kesishdi. Majmua kiraverishida turkman xalqi uchun g'urur hisoblangan Axilteki otlari timsoli aks etgan yaxlit kompozitsiya bunyod etildi. Yo'lak bo'ylab yurar ekansiz, bir-biridan chiroyli favvoralarga ko'zingiz tushadi. Dam oluvchilar uchun mikroklimat hosil qiluvchi har bir favvoraning tarovati o'ziga xos. Ayniqsa mana bu osmon va zamin deb nomlangani. Sayilgohning yana bir e'tiborli jihati Ashxobod xalqaro aeroporti timsolida bunyod etilgan 450 o'ringa mo'ljallangan amfiteatrdir. U turli ko'ngilochar tomoshalar, konsert dasturlari, shoular o'tkazish uchun mo'ljallangan bo'lib, eng so'nggi rusumdagi texnikalar bilan jihozlangan. Bu maskanni yanada takomillashtirish, xizmat ko'rsatishni sifat jihatdan yaxshilash maqsadida o'tgan yilning oktyabr oyida hamda joriy yilning aprel oyi boshida davlatimiz rahbari shaxsan bu yerga tashrif buyurib, aniq ko'rsatmalar bergandi. Bugun uning amaldagi ifodasi sifatida har bir obyektda o'zbek turkman xalqi larining an'ana va qadriyatlari o'z aksini topgan. Savdo shoxobchalari, telefon, bepul Wi-Fi hududi joriy qilindi. Ochiq va yopiq maydonlarga 60 ga yaqin attraksionlar o'rnatilgan. Shu o'rinda sayilgohni ko'kalamzorlashtirish borasida qilingan ishlarga alohida to'xtalsak, bu yerga ekilgan daraxtlar, turfa gullar sizga bahor kayfiyatini, yozning iforini hadya etadi. Qayin, qirim qarag'ayi, moviy archa, hind serini, iman, kashtan, behi daraxti, magnoliya, salviya. Bu go'zal tabiat in'omlari ro'yxatini uzoq davom ettirish mumkin.
ular sayilgoh tarovatiga maftunkorlik baxsh etish bilan birga odamlarning o'simliklar dunyosiga oid bilimini ham boyitadi. Bog' aro qadam qo'ysangiz, otalar choyxonasi qad ko'targan. Bu nabirasini sayr qildirgani kelgan bobo va momolar uchun qator qulayliklar yaratadi. Loyihaning umumiy qiymati 80 milliard so'm bo'lib, u amalga oshirilishi bilan 180 ta yangi ish o'rinlari ochildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov sayilgohga tashrifi so'ngida bog'ga daraxt ko'chatini o'tkazishdi. Bu do'stlik daraxti uzoq yillar o'zbek-turkman xalqlarining mustahkam aloqalari timsoli bo'lib qoladi deya niyat qilindi.